Saodat asri qissalari. 1-chi kitob. 31-chi qism. Nizo va qiynoqlar. Bir kuni oqshomga yaqin Abu Dub vodiydan o'tayotganlar bir qancha yoshlarning g'aroyib xatti-harakatlar bilan mashg'ul ekanliklarini ko'rib qoldilar. To'xtab, kuzata boshladilar. Bu arada yoshlar namoz o'qib bo'ldilar. Ahnas ibn Sharik ismli yo'lovchi ularga murojaat etdi. Nimalar bilan shug'ullanganingizni so'rasak bo'ladimi? Ko'rib turganingday ibodat qilyapmiz. G'aroyib hodisa. Sanamingiz qani? Qanaqa sanam? Birodar, qanaqa sanaming nimasi? Odatdagi sanamda. Biz oddiy sanamlarga sig'inmaymiz. Abu Sufyon suhbatga aralashdi. Ya'ni buyuk Hubal kabi, Lot va Uzzo kabi sanam demoqchi. Ular ham boyagi tosh emasmi? Boshqa toshlardan nima farqi bor ularning? Bahs shu yo'sinda qizib ketdi. Kelganlar haligi musulmon yoshlarning ustidan kula boshladilar. Vaziyat tobora keskinlashar edi. Saat tezda asabiylashdi. Hozirroq daf bo'linglar bu yerdan, deya shiddatlandi. Voy voy, qo'rqib ketdik. Nima? Bizni quvib yubormoqchimisan, deya mazah qilishdi. Albatta, tez yo'qolinglar bu yerdan. Ma'lum bo'ldiki, sen kaltak yegin kelyapti ekan. Ey Sa'd, seni bir oz tarbiyalab qo'ymasak bo'lmaydiganga o'xshaydi. Toki tilingni hadib uzaytiravermagin. Yuqorida bir kalla suyagi turar edi. Sa'd uni olmoqchi bo'lib cho'zildi. Oldi-yu, eng oldinda turgan yigitning boshiga tushirib yubordi. Suyak qattiq tushib, haligi yigitning boshi yorildi. Yuzi qora qonga belandi. Pichoq suyakka borib qadalgan. Bo'lar ish bo'lgan edi. Shu bois ikkinchi kishining ham adabini bermoqchi bo'ldi. Ammo endi o'zi ta'zirini yeb qolishi ham mumkin edi. Shuni sezib, darhol orqaga chekindi. Qocha boshladilar. Ilohiy vahiy kelgandan beri mushriklar bilan ilk bor yuz bergan to'qnashuv mana shunday sodir bo'ldi. Bu yo'lda birinchi marta qon Sa'd ibn Abu Vaqqos tomonidan oqizildi. Sa'd ibn Abu Vaqqos yuqorida bayon qilingan janjaldan so'ng ortiq yashirinishning foydasi yo'qligini bilar edi. Makkada bu janjal haqida eshitmagan kimsa qolmadi hisob. Shunchaki bir janjal bo'lsa, balki bir ikki joyda gapirilib, tezda unutilib ketar edi. Ammo bu favqulodda hodisa bo'lib, hali ko'plarga noma'lum bo'lgan din yo'lidagi kurash edi. Shu bois uzoq yaqindan juda ko'p kishilarning diqqatini tortdi. Sa'dning onasi Hamna voqeani eng oxiri bo'lib eshitganlardan biri edi. Zotan Sa'd ham endilikda uyining bir burchagiga biqinib olib, namozini shu yerda o'qiy boshlagan edi. Kun botmasdan, ya'ni asr vaqti, ikki rakat va bomdod vaqti kun chiqmasdan ikki rakat namozlarinigina o'qiyotgan edi. Shunday bo'lsa ham, uyda o'qiyotgan bu namozlarni uzoq vaqt onasidan yashirib yurish imkonsiz edi.
O'g'lim, bu nima qilganing deb so'radi bir kuni onasi. Namoz o'qiyapman, onajonim. Ya'ni haligi janjalning chiqishiga sabab bo'lgan namozmi bu? Yo'q, onajon. Janjalga bu namoz sabab bo'lmadi. Ularning odobsizliklari, bizning ustimizdan kulishlari, yomon so'zlarni aytishlari sabab bo'ldi. Xo'p. Shunday deylik. Eshitishimcha, sen Abdulmutallibning nevarasiga qo'shilgan emishsan. Uning diniga kiribsan. To'g'ri, onajon. Uning diniga kirdim. Butlarga qullik qilishdan qutuldim. Osmon va falak va yerni yaratgan buyuk Allohning huzuriga boshimni qo'yib sajda qilish saodatiga sazovor bo'ldim. Muhammad senga nimalarni amr etdi? Ular bizga butlardan yuz o'girishni, yakka-yu yolg'iz Allohga ishonishni, faqat ungagina sajda qilib namoz o'qishni, qarindoshlarga, barcha odamlarga nisbatan yaxshi muomalada bo'lishni buyurdilar. Xo'sh, ota-ona qarindoshlar ichida eng yaqini emasmi? Albatta shunday, onajon. U holda men sendan darhol Muhammad bilan aloqangni uzishingni talab etaman. Bu ish qo'limdan kelmaydi, onajon. Hamna har nima evaziga bo'lsa ham o'g'lini o'zining eski dinida ko'rishni istar edi. Menga qara, o'g'lim. Meni yaxshi ko'rsang, bu dindan qaytasan. Yaxshi ko'rmasang, u holda bilganingni qil. Onajon, sizni naqadar yaxshi ko'rishimni o'zingiz bilasiz. Ammo men kirgan bu yo'l yo'llarning eng to'g'risi, dinlarning eng go'zalidir. O'lsam ham bu yo'ldan toymayman. Ortiq tortishib o'tirishning hojati yo'q. Ona bu safar so'nggi chorani ishlatmoqchi bo'ldi. U holda shuni yaxshi bilginki, ey Sa'd, sen bu dindan voz kechguningga qadar qasam ichib aytamanki, hech narsa yemayman ham, ichmayman ham. Yo eski dinga qaytasan, yoxud onangning qotiliga aylanasan. Oqibatda noming nafratu la'natlar bilan tilga olinadigan bo'ladi, o'g'ilginam. Shunday so'zlarni aytib uydan chiqdi. Safoga, Marvaga bordi. O'sha tepaliklarga o'rnatilgan Isof va Noila butlariga qo'lini surdi va uyiga qaytdi. Shu yosinda o'lim ro'zasini tuta boshlagan edi. Kech bo'ldi. Kun botib, tun cho'kdi. Tong otdi. Ayol hamon so'zida turar. Yemas ham, ichmas ham edi. Sa'dning ora sira bu bema'ni isyondan qaytarish uchun qilgan xatti-harakatlari zoyi ketdi. Ayol unga faqat qaytasanmi der. Istagan javobini ololmagach, gap so'zini ham yig'ishtirar edi. Yemay, ichmay, Sa'd bilan gaplashmay davom ettirilgan o'lim ro'zasi tufayli 3-chi kunning oqshomiga borib, onaning darmoni qolmadi. Xo'rozlar tong otganidan xabar berganlarida ayol ham hushidan ketgan edi. Ikkinchi o'g'li Umora uni hushiga keltirish uchun yuziga suv sepdi. O'ziga kelishi bilan Sa'd nima qildi deb bosinqiradi. Shu yerdaman, onajon, va ona o'g'lidan so'radi. Qaytdingmi? Ota bobolaringni diniga qaytdingmi? Yo'q. Endi qayta olmayman, onajon. Ona yana hushidan ketdi. Suv ichirishga urindilar. Og'zini cho'p bilan ochib, zo'rlab ovqat quydilar. Ayol bir zumga yana o'ziga keldi va qo'liga ilingan bir kaltak bilan Sa'dning burniga urdi.
u ha deb la'natlar yog'dirar, duoibad qilar edi. Saatning burni yaralandi. O'lguniga qadar o'sha yaraning izi yaxshi yomon kunlaridan bir xotira o'laroq qoldi. Saat burnidan oqayotgan qonga qaramay, onasining qarshisida tiz cho'kdi. Suyukli onajonim dedi. Seni juda yaxshi ko'rishimni bilasan, lekin shuni ham yaxshi bilginki, 100 ta joning bo'lsa ham, ko'z o'ngimda 100 marta o'lsang ham, men bu dindan voz kecha olmayman. Endi istasang bu bemani o'jarlikka barham ber va ovqatingni ye. Istamasang yema. Shundan keyin mag'zun bir ahvolda ko'zlaridan achchiq-achchiq yoshlar oqib o'rnidan turdi. Dardini yengillashtirishni istadi. Ona dunyoda eng sevimli jigar go'shasiga qanday qilib bu tarzda munosabatda bo'ladi? Uni kufrga qaytarish uchun qanaqasiga bu nodonlikka boradi? Bundan buyon onasiga qanday munosabatda bo'lsin? Orada bir ip uzildi. Endi uni qanday qilib qaytadan tugunsiz bog'lash mumkin axir? Shular haqida payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan so'ramoqchi. U zotning muborak tillaridan eshitadigan so'zlari bilan ko'ngilga taskin bermoqchi edi. Ammo bular haqida so'rashga fursat bo'lmadi. Chunki malaklar olamidan kelgan yana bir ilohiy hukm yer yuziga taralayotgan payg'ambarimiz u vahiyni qabul qilish bilan ovora edilar. Saat qalbi to'la hurmat tuyg'ulari bilan nabiylar tojining so'nggi sohibi bo'lmuş buyuklar buyugining huzuriga kirganida u zotning muborak yuzlarida hali ham vahiyning ta'siri sezilib turar edi. Saat bir necha soniya bu muborak chehraga tikilib qoldi. Diqqat bilan, o'ta sinchkovlik bilan qaradi. Qo'rqiladigan, tashvishlanadigan birorta ham nuqta chizig'i yo'q edi bu chehrada. Go'yoki vujudlaridagi yurak yoritayotgan edi bu yuzlarni. U yurak qanchalar sof bo'lsa, bu yuz ham shunchalar pok, shunchalar purziyo edi. Yurakda yo'q narsa yuzlarida ham yo'q edi. Bu muborak yuzga qaragan ziyrak kishi shubhalanaman. Bu yuz menda ishonch tug'dirmadi deyishi aslo mumkin emas edi. Hech kimga nisbatan yomonlik qilishni ravo ko'rmagan bu nuroniy chehra ishonchlilarning hamma belgilarini o'ziga joy etgan edi. Bir daqiqadan so'ng yozuv taxtasi sifatida keltirilgan kurak suyagiga Nabiyi Akmalning sallallohu alayhi va sallam og'izlaridan to'kilgan vahiy kalimalari naqsh etildi. Biz insonga ota-onasini, ya'ni ularga yaxshilik qilishini amr etdik. Onasi unga ojizlik ustida ojizlik bilan homilador bo'ldi. Ya'ni qornidagi homila kattargan sari onaning holi qurib zaiflasha borur. Uni ko'krakdan ajratish muddati 2 yilda kelur. Biz insonga buyurdikki, sen menga va ota-onangga shukr qilgin. Yolg'iz o'zimga qaytajaksan. Agar ular seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishga zo'rlasalar, u holda ularga itoat etma. Ularga garchi kofir bo'lsalar-da, dunyoda eng yaxshi muomalada bo'lgin va o'zing menga ijobat tavba qilgan kishilaringning yo'liga ergashgin. So'ngra o'zimga qaytursizlar. Bas.
men sizlarga qilib o'tgan amallaringizni xabarini berurman. 14-15 Luqmon surasi. Saad ortiq savolga o'rin qolmaganini his etdi. So'ramasa ham miyasini g'avlatayotgan savollarga javob topgan edi. Yer yuzida faqat ikki inson orasida bo'lib o'tgan, ammo haqiqatdan ham ulkan ahamiyatga ega bu voqea malaklar olamidan xususiy bir farmon kelishiga sabab bo'lgan. Toki yer yuzida ona va o'g'il bor ekan, doimiy o'timli bo'lajak bir hukm kelgan edi. Ayol ham o'z navbatida o'lim ro'zasiga barham berdi. Ibn Kasir tafsir. Zubayr ibn Avvomning onasi Sofiya janobi payg'ambarlarning amallari edi. Otasi Avvom esa Fijor jangida halok bo'lgan. Zubayrning musulmon bo'lganini amakisi eshitib, yuzi burishib ketdi. Jiyanining bu ishidan aslo xursand bo'lmagan edi. Eshitganlarim rostmi ey Zubayr? Deb so'radi jahldan o'zini zo'rg'a tiyib. Qaysinisi amaki? Deb so'rdi. Ya'ni Sabi yulduzlarga sug'inuvchilardan bo'lganmishsan. Aslo amakijon, hech qachon Sabi bo'la olmayman, deb javob qildi Zubayr. Uning to'g'ri so'zli ekanini amakisi bilar edi. Demak, to'xmat qilishibdi-da, dedi va suhbat shu bilan tugadi. Oradan o'tgan bir necha kun davomida amaki bu haqda boshqa o'ylamadi. Ammo uni tasodifan namoz o'qiyotganda ko'rib qolib, fig'oni ko'kka ko'tarildi. Sen tunov kuni menga yolg'on so'zlabsan-da, Zubayr, dedi. Zubayr, men yolg'on gapirmadim. Unday niyatim ham yo'q edi, amakijon. Ya'ni Muhammadning da'vatiga yurib, uning diniga kirganing inkor qilasanmi? Yo'q. Hech qachon inkor qilmayman. Muhammad ibn Abdullohning diniga kirganim rost, ammo u sabiy emas. Men ham. Hozir ham yaratganga sajda qilayotgan edim. Masala endi oydinlashdi, dedi amakisi. U holda amaki sifatida darhol eski diningga, otang Avvomning va mening dinimga qaytishingni talab etaman, dedi. Bunday qila olmayman, amakijon. Jiddiy gapiryapsanmi, Zubayr? Amakisining bunday deyishi o'ta tabiiy bir hol edi. Chunki tushida ham Zubayrning bunaqa javob berishiga ishonmas edi. Hayrat va g'azab ichida berilgan savolga Zubayr g'oyat xotirjamlik bilan. Albatta, amakijon. Jiddiy gapiryapman, deb javob qildi. Men seni amakiga qarshi chiqadigan bola bo'lasan deb sira kutmagan edim. Shu kungacha bunday xatti-harakatni ko'rmadim. Demak, endi butunlay o'zgaribsan-da. Zubayr anchagacha pand-nasihat tingladi, ammo bular foyda bermadi. Nasihatlar kor qilmagach, qo'l oyog'i bog'landi. Bir xonaga qamab qo'yildi. Oradan 24 soat o'tdi. Bu jazo yetarli bo'lishi kerak edi. Tong saharda amakisi Zubayrning qo'l oyog'ini bo'shatish uchun yoniga kirdi. Kechiring. Amakijon, mendan xato o'tdi. Pushaymonman. Zubayrdan shu gapni eshitish, uni bag'riga bosish, ko'zlaridan o'pib, o'zining afsuslarini ham aytishni istar edi. Hali 16-17 yoshlarda bo'lgan, yaxshi yomonni farqlamaydigan jiyaniga otalik qilish uning vazifasi edi axir. Qalaysan, yo Zubayr? Ko'rib turganingizday, amakijon. Ya'ni pushaymon bo'lmadingmi?
shunday der ekan, olib kirgan butini Zubayrning oldiga qo'ydi. Qani, bunga sajda qilginda, u ham o'z navbatida seni avf etsin. Zubayr achchiq-achchiq kuldi. Bir toshning qoshida qanday qilib egilib sajda qilaman axir? Amakisining ko'zi qonga to'ldi. Aqldan ozdingmi Zubayr? Nimalar deyotganingni bilasanmi? Necha yillardan beri men unga sig'inib kelaman. Sening otang, onang, bobolaring ham hammasi uning qoshida sajda qilganlar. Shundan keyin butga o'girildi va yig'lamoqdan beri bo'lib. Avf et uni. Nima qilayotganini bilmaydigan bir bechora aldanibdi. Hali juda yosh u deya yolvordi. So'ngra yana Zubayraga o'girildi. Tushundim. Endi seni yaxshilik bilan yo'lga sololmas ekanman deya hurmat bilan butni olib tashqariga chiqib ketdi. Bir ozdan so'ng eshikning tagiga o'tin qalandi. Olov yoqildi. Xona tutunga to'la boshladi. Zubayr dimog'ini bo'g'uvchi bir tuman og'ushida qolgan edi. Tinmay aksirar, nafas olishi og'irlashar. Ko'zlari, tomog'i o't kabi yonar edi. Shu onda Nabiy Akramning sallallohu alayhi va sallam ushbu muborak so'zlari quloqlari ostida jaranglay boshladi. Uch narsa bordir. Kimki mana shu uch narsaga ega bo'lsa, komil bir iymon sohibi demakdir. 1. Alloh taolo va rasulini boshqa har qanday borlikdan ko'ra ortiq sevish. 2. Bir insonni faqat Allohning roziligi uchun yaxshi ko'rish. 3. Takror kufrona hayotga qaytishdan olovga tashlanganday qo'rqish va nafratlanish. 19-250 Imom Buxoriy. Zubayr zo'rg'a-zo'rg'a nafas olar. Ko'zlari va burnidan tinimsiz yosh u suv oqar. Chakkalari lo'qillab og'rir edi. Xonaga to'lgan tutun orasida Allohim sabr ber tarzida iltijo qilar. Uning so'zlari shak shubhasiz oliy devongacha yuksalayotgan edi. Nihoyat og'ir-og'ir nafas olishi u beto'xtov aksirishlar so'ngi bor. Allohim degan so'z bilan to'xtatdi. Zubayrning yerga yiqilgani ma'lum bo'ldi. Olov o'chirildi, eshiklar ochildi. Xonadagi tutun tashqariga chiqib, o'rniga toza havo kirdi. Zubayrni tashqariga olib chiqdilar. Yuziga sovuq suv sepib, hushiga keltirdilar. Ko'zlarini ochganda tepasida amakisi turar edi. Ammo hamon boshini ko'tarishga holi yo'q edi. Qayta-qayta suv sepildi. Amakisi yonidagi butga ishora qildi. Zubayr nigohlari bilan javob berishga urindi. O'lsam o'laman, ammo unga qo'l bulamayman deyishni istar edi. Demak, fikringda sobitsan. Shundaymi Zubayr? Zubayr pichirlab javob berdi. O'lish bu jonsiz tanaga sajda qilishdan yaxshiroqdir. So'nggi so'zing shumi? Yo'q. Bugina emas. U holda sendan so'nggi so'zingni so'zlashingni kutyapman. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Mana mening so'nggi so'zim. Doimo shu bo'lajak. Zubayrning yuziga shiddatli bir musht kelib tushdi. Keyin yana o't yoqildi, xona yana bo'g'uvchi tutunga to'la boshladi. Takror uzun-uzun davomli aksirishlar boshlandi. Ko'p o'tmay Zubayr
hushidan ketdi. Bu zulm bir necha bor takrorlandi. Natija o'zgarmadi. Hammasida qaytish taklif etildi. Hammasida bu taklif rad etildi. Oxiri amakisi odam bo'lmaydi deb hukm chiqardi va qo'yib yubordi. Zubayr ibn Avvomning onasi Sofiya janobi payg'ambarimizning ammalari edi. O'g'liga berilgan bu qiynoqlarga uning munosabati qanday bo'ldi? Rozi bo'ldimi yoki rozi bo'lmasa ham qarshilik ko'rsatishga jur'at eta olmadimi? Yoxud uning noroziligi hech kimga bildirilmadimi? Bu savollarning javobi tarix zulmatlariga ko'milgandir. Usmon ibn Affon musulmon bo'lgan kunlarida 30 yoshlar chamasida bir qirchillama yigit edi. O'rta bo'yli, bug'doy rang tanli, go'zal yuzli, sersoqol edi. Tozalikni yaxshi ko'rar, doim ozoda kiyinib yurar edi. Musulmon bo'lgan kungacha ham og'ziga ichkilik olmagan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ammalari bo'lmoq Ummu Hakim Bayzoning qizi tomonidan nevarasi edi. Ma'lum bir paytgacha uning musulmon bo'lganini hech kim bilmadi. Hakim ibn Abul As bir kuni jiyani Usmon ibn Affoni namoz o'qiyotganida xuddi jinoyat ustida ushlab olgandek ko'rib qoldi. Nimalar bo'lyapti Usmon? Nimalar qilyapsan o'zi? Usmon yumshoq ovoz bilan javob berdi. Namoz o'qiyapman amakijon. Ya'ni ibodat qilyapsan, shundaymi? Ha. Xo'sh, sanaming qani? Qayerda u? Men sanamga sig'inmayman. Bir tosh bo'lagi xolos, dedi. Usmon va olamlarni yolg'iz Alloh yaratganini undan boshqa hech bir iloh yo'qligini so'zladi. Hakim bu gaplarni eshitgan xomon tepa sochi tikka bo'ldi. Sen ularni qayerdan va kimdan o'rganding? Dedi darg'azab bo'lib. Muhammad Amindan o'rgandim. Haqiqat ekanligiga butun qalbim bilan ishonaman. Ko'zingni och. Usmon, sening uyatchan bir yigit ekanligingdan foydalanib yo'ldan ozdirayotgan bo'lmasinlar tag'in. Yo'q. Yo'q amaka. Men vasvasaga solinmadim. Ishondim. Shu butlar iloh ekanligini qabul etsam, ana, unda yo'ldan ozgan bo'laman. Bu jiddiy gap emas, Usmon. Ora-sira do'q popsali, ba'zan nasihatomuz davom etgan uzoq bahslashuvdan keyin Usmon arqonlar bilan bog'landi. Qamoq muddati bir necha kun davom etdi. Ammo hakim jiyanining bu mavzuda o'ta samimiy ekanligiga ishonch hosil qildi. Kelib, arqonni bo'shatdi va xohlagan ishini qilishiga izin berdi. Abu Hayha Abdumutallibning nevarasi Muhammad Amindan biror nuqson topolmasa-da, so'nggi paytlarda u chiqargan din muammosidan xursand emas edi. Chor atrofda ko'plab yoshlarning Muhammadga qo'shilayotganini eshitib, hushyor turish va tadbirkor bo'lish lozimligini his etdi. Chunki o'g'illarini ham vasvasaga solib yo'ldan ozdirish ehtimoli bor edi. Birinchi chora sifatida o'g'illariga Hazrati Muhammad va u zotga iymon keltirganlar bilan uchrashishni taqiqlab qo'ydi.
an'anaviy hayot tarzlarining o'zgarishini, kechirayotgan shirin turmushlarning buzilishini sira ham istamas edi u. Bir kuni qulog'iga yetib kelgan xabardan larzaga tushdi. Odamlar o'g'li Xolidning Makka'dan tashqaridagi bir vodiyda namoz o'qiyotganini ko'rishibdi. Darhol boshqa o'g'illarini o'sha yerga jo'natdi. Uni ushlab olib kelishini buyurdi. Borib qarasalar, haqiqatdan ham namoz o'qiyotgan ekan. Xolid otasi Abu Hayha Said ibn Osning huzuriga keltirildi. Sen qavmingning butlariga til tekkizishganini bila turib ham Muhammadning diniga kirdingmi? Deya Abu Hayha o'g'lini bir devonalikdan voz kechirishga urindi. Ammo Xolid: Men devona bo'lganim yo'q. O'z aqlim bilan e'tiqod etib Muhammadning diniga kirdim. U bizga to'g'ri yo'lni ko'rsatdi. O'lsam o'laman, lekin bu yo'ldan aslo toymayman degan javobni oldi. Abu Hayha o'rnidan sapchib turib, qo'lidagi qipchinni bor kuchi bilan Xolidning boshiga tushirdi. Shu tariqa 2-3 marta qattiq savaladi. Tinim bilmay nafas olmay savalar edi u. Nihoyat qipchin sindi. Holbuki Abu Hayha hali xumordan chiqmagan edi. Yo'qol ko'zimdan, nodon, deya hayqirdi. Bugundan boshlab sening rizqingni qiyaman. Xolid bir ahvolda bo'lishiga qaramay boshini zo'rg'a ko'tarib dedi: Har kimning rizqini Alloh beradi. Siz rizqimni kessangiz ham men ochdan o'lmayman. Xolid uyning bir xilvat burchagiga qamab qo'yildi. Qo'l oyog'i bog'langan, suv va ovqatdan mahrum etilgan edi. Ota: Agar birortangiz Xolid bilan gaplashsangiz, Xolidga berganimdan ko'ra ham og'irroq jazo beraman, deb tahdid qildi oila a'zolariga. Xolidning qamalganiga 3 kundan oshgandi. Abu Hayha eshikdan boshini suqdi. Es xushingni yig'ib oldingmi? Deb so'rdi. Ha. U holda Muhammad va uning dini haqida menga nimalarni gapirmoqchi bo'lasan? Marhamat. Xolid chuqur nafas oldi va gap boshladi. Muhammad Allohning rasulidir. U da'vat etayotgan din esa haq dindir. Eng to'g'ri yo'l uning yo'lidir. Abu Hayha o'zini yo'qotib qo'ydi. Ey axloqsiz nodon, hozirgina es xushimni yig'ib oldim degan sen emasmiding? Xolid ojiz bir ovoz bilan javob berdi. Es xushim joyida bo'lgani uchun ham toshlarni ma'bud deb qabul qilmayman axir, dedi. Abu Hayha boshqa o'g'illariga buyurdi. Xolidni ko'tardilar va boshini muzday suvga tiqdilar. Necha kundan beri ochlikdan va suvsizlikdan darmoni qurigan Xolid bir pasda hushidan ketdi. Buni ko'rib, suvdan chiqardilar. Bir necha daqiqa shunday yotdi. O'ziga kelgan zahoti yana suvga tushirildi. Qarshiliklar ko'rsatishiga kuchi qolmagan Xolid yana hushini yo'qotdi. Bu qiynoq 3 marta takrorlandi. Keyin to'xtatdilar. Olib borib yana qamab qo'ydilar. Kechasi sekin eshik ochilib, umr yo'ldoshi Umayna kirdi. U eriga ovqat olib kelgan edi. Senga xushxabar keltirdim, ey Xolid, dedi sevinch yoshlarini oqizib. Bugundan boshlab men ham sening diningga kirdim. Men ham butlardan voz kechib
yolg'iz Alloh borligiga iymon keltirdim. Muhammad amin Allohning rasuli ekanligiga shubham qolmadi. Xolid benihoyat xursand bo'lib ketdi. Ammo bu xursandchilikni izhor etishga ham darmoni yo'q edi. Ko'zlarining ichida xira-shira porlagan xushnudlik ziyosini ko'rishga esa qorong'ulik xalaqit berar edi. Xolid olib kelingan ovqatni yedi. Sal bo'lsa ham darmonga kirdi. Yechilgan arqonni shu yerda qoldirdi, so'ngra ota xonadonini butunlay tark etib chiqib ketdi. Ertalab Xolidni qamab qo'yilgan xonadan topa olmagan Abu Hayha nima qildi? Xolidning xotiniga jabr qilindimi? Umayna xonim ham o'sha kechasi Xolid bilan birga chiqib ketdimi yoki vaqtincha yana uyda qoldimi? Bizga qorong'u. Faqat shu narsa ayonki, Xolidga ko'rsatilgan jabr va jafolar uning yaqinlariga qattiq ta'sir qildi. Chunonchi, xotini Umaynaning musulmon bo'lishi buning yorqin dalilidir. Ko'p o'tmay Xolidning ukasi Amr ibn Said ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallam janobimizning huzurlarida shahodat keltira musulmon bo'ldi. Shu voqeadan keyin Xolid uyiga qaytmadi. Makka tog'larida g'orlardan panoh topdi. Shu yerlarda toat ibodat qilib yurdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga bordi. Qarshilariga tiz cho'kdi. U zotdan taralayotgan xushbo'y islardan bahramand bo'ldi. Qalblariga huzur bag'ishlovchi kalomlarini tingladi. Iymon keltirgandan so'ng takror kofirona hayotga qaytishdan olovdan qo'rqqanday qo'rqib chekingan Xolid og'ir sinovdan o'tgan komil iymon sohibi ekanini hayotini xavf ostiga qo'yib isbotlagan edi. Asl mukofot oxiratda olinadi. Ammo u hozirdanoq buyuklarning buyugi payg'ambarimizning huzurlaridayoq mukofotini ola boshlagan edi. Amr Ibn Abasa Sulaym qabilasidan bo'lib, qavmning yashash tarzidan norizo bir kishi edi. Ularning butga sig'inishdek jaholatga berilgani uni kuyuntirar edi. Ko'pincha safar chog'larida rohiblar bilan suhbatlashib qolsa, ular yaqin vaqtlarda Hijoz tomonlardan bir payg'ambar chiqadi deb gapirishar edi. Shu bois Amrning ikki qulog'i yo ikki ko'zi Makkada bo'lib qoldi. Har safar Hijozdan keladigan kishilarning yo'lini poylar, ulardan Makkada yana nima gaplar bor deb surishtirar edi. Nihoyat, bir kuni Makkalik yo'lovchilar bir yangilik topib keldilar. "Gap ko'p, ey Amr," dedi ular. "Makka xuddi bir doshqozondek qaynamoqda. Abdul Muttalib avlodidan Muhammad ibn Abdulloh ismli birisi payg'ambarlik da'vosi bilan o'rtaga chiqdi. Hozir hammaning og'zida shu gaplar bo'lib qoldi." Amr bir daqiqa ham vaqtini boy bermadi. Darhol tuyasiga mindi-yu va Makka tomonga yo'l oldi. Qidirgan odamini topgan onda bir zum hayratdan lommum deya olmay qoldi. Qarshisida yuzidan nur yog'ilib turuvchi benihoyat kelishgan yoqimli bir inson turar edi. Ko'zlari bu odamning g'oyat samimiy, rostgo'y ekaniga bir dalildek porlar edi.
uzoq yillik hayotiy tajribalariga suyangan hassos yuragi go'yo bu odamga ishonmasang, dunyoda boshqa ishonsa bo'ladigan insonni qidirishing behuda deyayotgandek tez-tez ura boshladi. Yoniga o'tirdi. Ba'zi bir narsalarni so'radi. So'ngra juda soz. Men ham sening yo'lingni tanladim. Senga iymon keltirdim dedi. Shahodat kalimalarini keltirdi. Musulmon bo'ldi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yo'llarida qolishini, u zotga qo'lidan kelganicha yordam berishini istar edi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam uning bu fikrlariga qo'shilmadilar. Sen bu yerda qolsang bo'lmaydi. Ko'rib turibsan, hozir vaziyat juda og'ir. Yaxshisi hozir uyinga qayt va mening g'olib chiqqanimni eshitgan zahoting kelib menga qo'shil deya maslahat berdilar. Amr ibn Abasa Rasuli Kibriyoning bu amrlariga bajonidil rozi bo'ldi va o'sha zahotiyoq uyiga qaytib ketdi. Yillar o'tar. Biron xush xabar eshitib qolarman degan umidda amr kelgan ketganlardan Makkadagi ahvol haqida so'rab surishtirar edi. Imom Muslim 1569. G'afor qabilasida o'z holicha kun kechirib yuradigan aka-uka bo'lardi. Akaning ismi Abu Zar, ukaning ismi Unayz edi. Bir kuni Makkada payg'ambar chiqibdi degani xabar quloqlariga chalindi. Abu Zar, tuyanga min u, hoziroq Makkaga yo'l ol, ey Unayz. Bular mishmish gaplarmi yoki haqiqatmi? Bilib kel dedi. Unayz akasining istagini bajo keltirish uchun Makkaga borib keldi. Qanday xabarlar keltirding, ey Unayz? Bir odamni ko'rdim. Ezgulik tarafdori. Yomonliklarning dushmani ekan. Biroq xalq unga qarshi. Abu Zar bu javobdan qoniqmadi. Dardga davo, chanqoqlikni bosadigan javob bo'lmadi bu gaplaring. Ey Unayz dedi. Yuragini tipirchilab. So'ngra to'rvasini yelkasiga osib, qo'liga hassasini olib, o'zi yo'lga tushdi. Makkaga keldi. Hech kimdan hech narsa haqida so'rmadi. Zamzam suvidan ichib, bir chekkada xayol surib o'tiraverdi. Oqshom tushgach, kun qoraya boshlagan edi. Hamma birin-ketin tarqala boshladi. Birozdan so'ng haramda deyarli hech kim qolmadi. Kechani shu yerda o'tkazishdan o'zga chora yo'q edi. Shu payt hali balog'at yoshiga yetmagan bir o'smir unga yaqinlashdi. Adashmasam, musofirga o'xshaysan, to'g'rimi? Deb so'rdi. Ha, musofirman. Marhamat qil. Biznikiga boramiz. Abu Zar o'rnidan turdi. Bolaning ketidan uylariga bordi. Ovqatlandilar. Arablarning odatiga ko'ra undan kim ekanligini, qayerdan kelganini so'ralmas edi. Musofir ham bu to'g'rida hech narsa demadi. Tong saharda Abu Zar Zora izlaganimni topsam degan umidda uydan chiqib ketdi. Kech bo'ldi hamki, Muhammad ibn Abdulloh haqida hech bir xabar eshitmadi. Qorong'u tushar mahal, u yana kechagi joyiga borib o'tirdi. Bir payt, "Oy musofir, kecha mehmon bo'lgan uyingni yo'qotib qo'ydingmi?" degan ovozni eshitib, Abu Zar o'girildi va kechagi o'smirni ko'rdi.
o'rnidan turib, yana u bilan ketdi. 3-chi kun ham yana ortiqcha gap-so'zsiz o'sha uyning mehmoni bo'ldi. Tong otdi. Kelganidan beri roppa-rosa 3 kun o'tgach, u hamon izlagan kishisini topolmay sarson edi. Hoy musofir, nega hech indamaysan? Bu yerlarga nima maqsadda kelding? Qani gapirchi? Balki yordamim tegib qolar, dedi haligi o'smir. Agar so'zlarimni sir tutishga va'da bersang, aytaman, dedi. Menga ishonaver, dedi o'smir. O holda gap bunday. Muhammad ibn Abdulloh ismli bir kishini qidirayotirman. Payg'ambarman deb da'vo qilayotgan emish. Topa olsam, u bilan suhbatlashmoqchi edim. Menga yordam bera olasanmi? Sen qidirayotgan odam amakimning o'g'li bo'ladilar. Mening ismim Ali. Hozirroq u kishining huzurlariga borishimiz mumkin. Orqamdan izma-iz borasan. Agar xavfli bir narsani sezsam, devorning tagiga qaytib kelaman-da, senga ishora qilaman. Sen meni kutmay tez orqaga qaytishing kerak bo'ladi. Agar devorning yoniga qaytib kelmasam, sen ham men kirgan uyga kirasan. Xo'pmi? Meni xursand qilib yubording, ey Ali, dedi Abu Zar. Omadi chopganidan boshi ko'kka yetib. Va turli tuman hayajon va hislar og'ushida Alining ketidan yurib ketdi. To'g'ri Rasulullohning uylariga bordi. Kirdilar. Abu Zar Rasulullohni ko'rar ko'rmas butun vujudini titroq bosdi. Bir oz vaqt shu taxlitda kechdi. So'ngra o'zini tutib olib, keltirgan dining haqida menga gapirib bersang, dedi. Islom dinining mohiyati, mazmuni, maqsadini shaxsan payg'ambarimizning tillaridan eshitishga musharraf bo'ldi. Tinglab o'tirar ekan, qalbi tobora huzur halovatga to'layotganini his etar edi. Payg'ambarimiz gaplarini tugatgach, zo'r hayajon va samimiy ishonch bilan men shohidlik beramanki, Allohdan boshqa hech bir ma'bud yo'qdir. Yakkayu yagonadir. Tengi ham, o'xshashi ham, sherigi ham yo'qdir. Yana shohidlik berib aytamanki, sen uning bizlarga yo'llagan rasulisan, dedi. Nabiyi akram sallallohu alayhi va sallam g'oyat mamnun bo'ldilar. Ey Abu Zar, sen hozircha bu ishni sir saqla. Yurtingga qayt. Ishimiz baroridan kelib, g'olib chiqqanimizni eshitganingda kelib bizlarga qo'shil, deya tayinladilar. Ey Allohning rasuli, sizni haq payg'ambar qilib jo'natgan Parvardigorimizga qasamlar bo'lsinki, ovozim boricha Makka xalqiga bu haqiqatni yetkazmaguncha hech qayerga ketmayman. Shundan keyin Abu Zar Ka'ba yoniga keldi. Va'dasiga binoan qichqira boshladi. Ey makkaliklar, eshitmadim demanglar. Shovqin siron tinib, hamma musofirning yuziga tikilib qoldi. Odamlarning diqqatini jalb etishga muvaffaq bo'lgan musofir bor ovozda da'vosini e'lon etdi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Bu muborak ovoz masjidi haramda ilk bor yangragan shahodat kalimalari edi. Tomog'i yirtilguday bo'lib bor kuchi bilan baqiraverdi. Ovozi Ka'baning devorlaridan masjidning burchak-burchaklariga tarqalar. Qurilganidan beri bu so'zlarga mushtoq bo'lgan Ka'ba ushbu muborak jumlani sog'ingan Masjidi Haram xuddi jonlanganday bo'ldi.
butun koinotning muazzam tuzumi mana shu so'zlar asosiga qurilgan desak sira yanglishmaymiz. Shu paytgacha hali hech bir inson bu yerda bunday xayrli so'zlarni so'zlamagan. Bu so'zlar azaldan abadiyatga qadar saodat va fazilatning yagona va mutloq kalitiga aylangan edi. Shu kungacha hech kim qilolmagan ishni qilgan musofirga nisbatan minnatdorlik va shafqat hissila to'lgan bir necha nigoh muborak baytning egasiga yo'naldi. Allohim, o'zing uni panohingda asra, deya iltijo etdilar. Boshqa ko'p kishilarning esa yuzlari burishdi. İlk ikkilanish hissi uzoq davom etmadi. Musofir 3-chi marta kalimai shahodatni keltira boshlagan edi hamki, o'rnidan sapchib turganlar bo'ldi. Ovozini o'chiring bu tirranchani. Uring, ayamang bu ablahni, degan ovozlar bir-biriga qo'shilib ketdi. Abu Zarning ustiga bostirib kela boshladilar. Yomg'irdek birin-ketin yog'ilgan toshlar, shapaloq'u kaltaklar uni yerga yiqitdi. Ustiga yopirildilar. So'kinish, qarg'ish va kaltaklar hech to'xtamas edi. Bu orada Abbos ularning orasiga kirdi. Abu Zarning ustiga yotib oldi. Uyatsizlarga, shuncha kishi birlashib bir musofirni o'ldirmoqchisiz. Ertaga tijorat yo'lingiz G'ifor qabilasidan o'tishini unutdingizmi? Torting qo'llaringizni. Abu Zar rosa do'pposlangandan zo'rg'a nafas olar edi. Vujudi qaqshab og'riq berar. Bu og'riqlarga chiday olmay yig'lar edi. Tonggacha shu ahvolda qiynalib yotdi. Ammo ko'ngli zarracha yaralanmagan edi. Qalban o'ta xotirjam, o'ta tinch edi. Shuning uchun bo'lsa kerak, ertasi kuni yana Ka'baga bordi. Yana baqirib chaqirib kalimai shahodatni takrorlay boshladi. Yana ustiga yopirilib kaltaklay boshladilar. Bu safar ham uni Abbos o'limdan qutqarib qoldi. Iymon va islomning timsoli bo'lgan kalimai shahodat makkaliklarga ilk bor Abu Zar tomonidan ushbu tarzda e'lon etilgan edi. Abu Lahabning yuzsizligi endi ayni shaklda Muhammadning ikkinchi bir qo'shnisi Uqba ibn Abu Muayitga o'tgan edi. U ham uyida yig'ilib qolgan axlatlarini devordan oshirib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hovlilariga to'kar. Ba'zan eshiklarning tagigacha sochib yuborar edi. Bir kuni yana axlatlarni endi to'kay deb turganida birdan kimdir chaqirib qoldi. Shoshmay tur, ey Uqba, derdi bu ovoz. O'girildi. Ovoz egasi Tulayb edi. U tez-tez yurib Uqbaning oldiga keldi. Kulimsirab, qani, buni menga berchi dedi. Nima qilmoqchisan yo Tulayb? Deb so'radi Uqba dovdirab. Tulayb ortiq kutib o'tirmay shartta axlat chelakni oldi-da Uqbaning baqir chaqirlariga qaramay boshidan sochib yubordi. Axlat Uqbaning soch soqoli ust boshini rasvo qildi. Tulayb ikki qadam orqaga yurdi va ta'sirlanib tomosha qilar ekan qah-qah otib kuldi. Mana endi bir odamga o'xshading, ey Uqba, dedi. Arvo, hoy arvo.
Abdulmutallibning qizi eshikni ochganida g'aroyib bir manzaraga duch keldi. Ostonada Tulaybni mahkam tutgancha ust boshi axlatga belangan Uqba ibn Muayib turar edi. Uqba yoshi ancha katta, Tulayb esa qirchillama bir yigit edi. Manzara benihoyat kulguli edi. Zaten arvo o'zini tiya olmay qahqaha otib yubordi. Nima gap, ey Uqba? O'g'lingning ishini bir ko'rib qo'y dedi Uqba darg'azab holda. Arvo birdan kulgidan to'xtab, jahl ila o'g'liga o'girildi. Nimaga bunday qilding, Tulayb? Tulayb bo'lgan voqeani ro'y-rost gapirib berdi. Shundan so'ng Abdulmutallibning qizi Arvo yana Uqbaga qaradi. O'g'limning qilgan ishidan juda xursandman, Uqba. Undan faxrlansam arziydi. Muhammad ibn Abdulloh menga jon qardosh, jiyan, bunga esa tog'avatcha bo'ladi. Sening shu razil ishingni qilayotganingni ko'ra bila turib indamay o'tib ketganida edi. Ana unda xafa bo'lar edim. Sen qilmishingga yarasha jazo tortibsan. Endi o'g'limni qo'yib yuborgin-da, tezroq bu yerdan daf bo'l dedi.